Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev, sizga video murojaat qilishimi bois shuki, men Yozyovon tumani Xalq bankiga kredit olish uchun tadbirkorligimni kuchaytirish uchun kredit olmoqchi edim. Chiqdim, chiqib topshirdim, hamma yo'qlar bo'ldi. Kapildada ikkita kapil qilib berdim. Ular jo'natishdi. Markaziy bank tasdiqlamayapti degan nima qilishyapti? 2 oydan beri sudrashyapti. Ana mash hafta, keyingi hafta 15 kun, 20 kunda mana 2 oyda o'tkazib yuborishdi. Men o'zim Ma'ruf Ma'murjonman. Tadbirkorman. Ya'ni mana 2 oy, 3 oydan beri ishimni rivojlantirayotganim yo'q. Uyda o'tiribmiz. Sarf xarajat qildik. Dokument to'g'rilashlar hamma yoqqa bo'ldi. Endi mash chiqarib berish olmayapti. Mashina o'zingiz chiqarishga yordam bering. Bu fuqarolarga qarashmayapti. Kirib gaplashdim, mana shu kredit bo'lim boshlig'i Sakkizboyev Nodir aka bilan gaplashdim. Yalvarish ijobiy hal qilib beringlar. Sizam 10 kun, 15 kun hali berib chiqmaydi shu. Ko'rib chiqish boshlanmayapti degan bahonalar qilishyapti. Menga umuman nima qilib berish olmayapti, hal qilib berish olmayapti. Bu nimaga una bo'lyapti? Sizam tushuntirib berish olmayapti menga. Chiqsam, bunga qo'l qo'yib bering deyapti. Nima qo'l qo'yib berishim kerak? O'qib chiqsam ijobiy hal qilindi degan xat mazmunda xatni berishyapti menga, qo'l qo'yib bering deb. Qo'l qo'ymasdan chiqdim, urushdim. Ular bilan gap tortishdim, gap tortib kerak bo'lsa o'zingga bo'lsa bir kunda chiqarib olasan desam, nima deyshyapti? O'zimga kerak bo'lsa 10 minutda chiqarib olaman deyshyapti. Senga kredit yo'q deb chiqarib yuborishdi meni. Mana 2 oydan beri yugurib yuribman. Hech to'g'rilab berish olmayman, menga hal qilib berish olmayapti. Nima qilishim kerak? Bu fuqarolarni umuman o'ylashmayapti bu bankda o'tirgan odamlar. Iltimos, mashin ijobiy hal qilib bering.